Avval bugun sizlar man bo'ldi 10 ta подписчик yig'ib beribsizlar, rahmat bo'ldi sizlarga. Bo'ldi, bugun sizlar bilan Goatni man bitta o'zim Goatni ikkinchi qismini olaman. A bo'ldi, echkini, ana echkini ikkinchi qismini olamiz bo'ldi. Ya'ni o'sha Goat deganlarda ikkinchi qismini olamiz. Mayli, yomon emas bo'ldi. Qayerda ekan u echki? Ye, anog'i yana yotibdimi? E, man qo'shilmasam ham, lekin man o'zim sherdaman. Gapirib turaman lekin. Daya 11 ta подписчик yig'ibsizlar, молодец lekin. Ye, mamag'i Ey, boymagan. Qarada Timur, sen Vay. bitta narsa qil. Kirding, eshik yo'q. Qanday qilib uni ochasan? Shu ona nima kulyapti? Bu ona Ha, eshik keldi. Зато respawn qo'yganman bo'ldi. Bitta narsa esimga kelmadi bo'ldi. Eshikni qanday ochasan? Man yo'q bo'lsa. Mana nima qilay? Voy, apting nuri ko'ting qisib tur. Bu ham ayni paytda keladi. O'ldir ana. O'ldirib uni. Bolasi o'ldirma. O'ldingda, sanam yordam berdi be, man yegan qo'yga. Mana respawn bo'l. O'ldirib qo'ydi anavi echkini tur. Yordam beryapti. Zobting yurak. San hop nila bo'lding. Ibratli ko'ryapsizmi? Ana yordam ber, yordam ber. Hop, tinglar ana echki qaqgan bo'ldi. Qaqada o'ylaysizlar? Kommentda yozib qo'y. Yo, mama nima bo'rchi? Va, brat, keting, qo'rqityapsiz dovdan. Varni yirtib tashlaydi. Bir marta ikkovini urishtiruvdim. Crafting bu inglab bo'lib tug'yapti-da. Masalan, tug'yotibdi, inglab. Mayli, yomon emas. O'sha echkini o'ldirish kerak edi nimadir qilib bo'lsa. Chiqasanmi uka, chiq ha. Hozir tug'yapti, o'ylayapti bola. Hozir baland qilaydi. Ha, bilamiz, bratan, siz bizlarni ko'rib turibsiz. Lekin anavi echki siz qayerdasiz? Kelindi. Ko'zingiz nima ikki bor ko'zingizga? Yoshligingizga ikki olganmisiz? Va unayni. Aka bitta gapirib qo'ying. Yaxshi. Unay nima kelayotgan ekan? Bo'yida shahar qilmay qolay bo'ldi. Bu o'lmas kash. Shuncha bo'ldi, uni chalg'itamiz biz bo'ldi. Bir aqqa bo'lamiz. Yo'q, Bratan, man o'lmayman. Bratan, man o'zim o'lib ketaman. Arqamdan quvolatma. Man ya'ni bitta o'zim o'ynayapman aka. Ketavergan. Ana bo'ldi. O'zim o'ylaman dedim-ku, bratan. Qo'lyapsan. Ba'zi kim aytdi qo'lyapsan? O'zi kim aytgan, bratan? Uni nima bu? Kirib Kiribdi. Vau. Bu kiribdi. Bu qanday kirgan? Bu unday. Yana kanalga tashqari. Men kallasi ko'rdi. Mana kirgan. Mana kirgan unayni. Yo'q, iyi kiribdimi? Unayni. Qilichni ol. O'zing qilichini ol. Bo'la kirgan, bu qanday kirgan? Bo'la sizlar izohlarga yozib qo'yinglar. Qanday kiradi? Qanday kiradi? Uni chalg'itaydi. Bo'la kirgan bu o'zi. Bu versiyaga qanday kirgan? Ha, bu golem urmaydimi? Bilaman, братан. Ko'ryapsiz mani. Va oponi. Voy, tushdim. Ketdim, sehrli qilichimni olay, qo'lga yuramiz. Arbalet nima bilan ursa? Aptiga uramiz bo'ldi. Buni bo'laring. Repost qillaring. Buni tanasidan urish kerak. Qanday urish mumkin? Yana urdi uni. Paula nima qilib? Bo'la 1 sekund. 6 sekund. Bu qanday urish mumkin bu? Qanday uraman bo'la? U. Sizlar izohlarda yozib qoldiringlar bo'la. Aka, bizni qilichingizni olovli. Ha, maniki. A, mamaqida yana bitta qilich bor. Ha, bu yerda ham man qo'yganman. Man ketdim, mana o'ldiraydi. Xum go'sht o'ldiradi. Bo'ldi, o'ldirish kerak. Va bu ham imla bo'lida bo'la. Ursada uni. Kendime o'lmayapsan. Bu o'lmaydimi? Bo'ldi. Qanday kirgan bu, tiqilib qolgan bo'ldi. Tez o'ldirsa. Bo'la bu o'lmaydimi? O'lmas tash ekan bo'ldi. Maya, may. Zaminlar bo'ladi, брат. Siz o'zi nima qilasiz? Nima ish qilasiz? Go'limlar ur onasini tiqqin. Tiq. A, urmaysanmi? Qarab o'tirasan. Ur, repost qil. Qochyapti bu. Yaxshi bo'ldi. Ha, bo'ldi. Endi o'lib bo'ldi bu. Bu qanday kirgan bo'ldi? 200 mingta jon bor bo'ldi bu. Qilichni qo'yib qo'yamiz joyiga. Va uni kuzatish kerak. Karim joyi. Karim olib sotsalar, zumrad beradi. Ya, uni ikkita bo'lganmi? Aka, muncha ikkita qilib tashlagansiz siz. Qarada mana buni. Qara. Qarada mana buni. Aka, qarang. Bola, xullas, sizlar bilanmi? Ha, boyagina aytib chiqib. Voy. Bu bir marta o'ldirdi hech kim. Ne qilyapsiz? Golem, siz baqdan nima qilyapsiz, брат? Man baqqa o'tirishim kerak. Siz o'tirasiz, siz baloga o'tirasiz. Ana echki qon. Eshigimni tagiga o'tiribdi shu ham. Братишка, nima qilasan bog'da? Bular nima qiladi shu man? O'ldiradimi, nima qiladi? Mana buni yopib qo'y, братишка. Ko'rmasda. Ko'rmas u. Ko'rmas u. Ahvol. Yondir kalka bu o'g'ri yondirsada kuysada ko'ti. Kuti kuyapti, ko'ti, ko'ti kuyapti biz. Ya mayni yegan qotga. Voy, yana jonim. Yanada bo'lgan anavi qanday kira o'zi yana kira kirib turadi. Bu safar kirmadi. Bo'lish pat videoni o'z nihoyasiga yetkazamiz, bola. Mana bu golemni ko'ti kichkinada, lekin tanasi kattada, bola. Qanday Oyog'i kichik. Qanday bu tana ko'tarib yuradi. Bola, sizlar yana Mesda 10 ta подписчик yig'ib bersanglar, mana shuni 3-qismini chiqaramiz, bola. Ha, bu safar akaman bular bo'ldi. Sizlar 10 ta подписчик yig'ib beringlar. Buni 3-qismi chiqishiga. Bo'pti, bolalar.